Dunyodagi gaz. Baqirma, ey. Arzon va sifatli mebellarni ishlab chiqaruvchidan olmoqchimisiz? Hozir shunaqa kravatlar va shkafimizni обзор ini qilib o'tamiz. Birinchi variantimiz 100 dollarlik matrasli kravatimiz. Matrasning razmeri 80 ga 2 metrli bo'ladi. Juda ham mustahkam qilib ishlangan, klassik laminatlardan. Keyingi variantimiz 750 ming so'mlik hostel va poliklinikalar juda ham yaxshi ko'rib olishadigan kravatlarimizdan, ichi ochilib yopiladigan sandiqli varianti bu. Bunisi 850 minglik, xuddi shu kravatni kattaroq varianti. Buni ham juda ko'p hostellarga, kvartirant qo'yadigan insonlarga, keyin больница larga, poliklinikalarga eltib berganmiz, o'rnatib berganmiz. Tumbalari ham bor, ikki xil variantidan ko'rishingiz mumkin. Ranglari Astana hamda dub natural rangidan bor. Shularga to'g'ri keladigan kvartira, kvartirant yoki hostellarga to'g'ri keladigan shkafimiz. Xo'p, tepasi вешалка li, вешалка ni ustida полка si bor, и pastida ham полка si bor. Bunimizni narxi 980 ming so'mdan. Bizada Samarqand shahar bo'ylab доставка va o'rnatib berish xizmati narx ichiga ichida bo'ladi hammasi. Qolgan viloyatlarga доставка mavjud.